Hammaga yaxshi kun, assalomu alaykum. Bugun mana 25 fevral 2026-yil va ko'rib turganlaringdek juda ishlarimiz qizg'in. Allohga behisob shukr. Juda katta partiya bugun chiqib ketadi bizda. 80 ta rakonamiz Farg'onaga ortamiz bugun. Farg'ona viloyatiga, Farg'ona shahriga Abdurahimjon ukamizga ancha yildan beri do'stimiz, yaxshi ukaxonimiz, zo'r savdo qiladilar, muomalalari ham zo'r. Barakali, juda bir ajoyib insonlar. Doim duodaman. Va ikkinchi pozitsiyamiz Tojikistonga, Farhodjon o'rtog'imizga, Farhodxon hojiga. Ular bilan ancha yildan beri birga ishlaymiz. Barakasini bersin. Va tushirib bo'lgandan keyin bugun taqdim etganimdek yangi tovarlarimizni olib kelib sizlarga taqdim etamiz. Всем доброе утро. Сегодня 25 февраля 2026 года. И сегодня у нас идет полностью подготовка. Две огромные отправки у нас есть. Первый у нас уходит в Фергану, Ферганскую долину, город Фергана, нашему другу Абдрахиму. Очень давно с ним работаем. Прекрасный человек. Очень позитивный, очень хорошо торгует. И вторым рейсом у нас идет большая партия. В Фергану уходит у нас 80. И больше 50 раковин уходит в Таджикистан. Нашему другу Фарход Хаджи тоже хорошо торгует. Вот такие большие отправки. И сразу следом мы начинаем завоз нашего нового товара, чтобы радовать вас нашими акциями. Акция продолжается. Спешите приобрести по выгодной цене. Aksiyamiz davom etyapti. Tezroq arzon nafta olishga shoshilinglar. Hammalarga yaxshi kun. Adres o'sha 3-yo'lak, Bektepa savdo majmuasi. Yengil mashinalar turar joyi mana bu birinchi Vysokod Salban oldida. Hammaga yaxshi kun.